Bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlariga ketish orzusida yashayotgan fuqarolarni ko'plab topish mumkin. Ularning ba'zilari qonuniy yo'lni tanlashsa, ba'zilari noqonuniy tarzda boshqa davlatlar orqali Amerikaga o'tishni reja qilishadi. Bunday niyatli kimsalardan unumli foydalanishni bilgan firibgarlar esa ularni tushirishga urinishadi. Samarqandda fuqarolarni Meksika orqali AQShga yuborish bilan shug'ullangan yana bir shaxs qo'lga olindi, hozir shu haqda. Samarqandda odamlarni noqonuniy yo'l bilan Amerikaga jo'natishni va'da qilgan firibgar ushlandi. Amerika orzusi bugun ko'pchilikning halovatini o'g'irlagan tuyg'u. Bunda kimlardir qaysidir ma'noda o'z baxtini topayotgan bo'lsa, yana kimlar esa birovlarning qarmog'iga ilinmoqda. Bu olis yo'lda juda ko'p firibgarlarni uchratish mumkin. Xuddi shunday firibgarlarning aldovga uchragan ikki fuqaro Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qildi. Samarqand shahrida yashovchi shaxs firibgarlik yo'li orqali noqonuniy tarzda AQSh davlatiga jo'natish ishlari bilan shug'ullanib kelayotganligi, ularni ham Yevropa orqali Meksika davlatiga, keyin esa AQShga olib o'tishni va'da qilgan. Ularning har biri uchun 27 ming AQSh dollaridan pul so'ragan. Hujjatlarni rasmiylashtirish uchun esa oldindan 10 ming AQSh dollari miqdorida pul talab qilayotganligini aytib, ichki ishlar organiga murojaat qilib, ularga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan Samarqand shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro arizachidan 10 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-chi moddasi 4-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.